Assalomu alaykum, qadrli podpischilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Qayerga ketyapmiz bilmayman, mana shu chaday paday degan yo'llarga ketyapmiz mana qadrdonlar bilan. Ketyapmiz. Xudo xolasa bu yog'ini video davomida ko'rib keta olasizlar. Zabravkaga kirdik, mashinani gazi tugabdi, mana chadakka ketayotgan bo'ldi. O'tirishdi mana. To'ldirib olsa bo'lmaydimikan, gazini to'ldirib olsa bo'lmaydimikan, qadrdonlar. Chiqsamiz ketamiz, yo'l davomida qolgan videolarni joylab ketaman, bir maza qilib ko'rasizlar. Va nihoyat mashinamiz chiqdi mana. Ketamiz endi mana yo'lga qarab. Tapchikamidi? Tapchik olamiz, tapchikasi yo'q ekan. Bozorga tushdik. Qadrdonlar, Torbiz qovun parkiga keldik. Oling, bironta qovunni tarvuzmi. Olavering, bekarga bersin. Torbiz qovun yeb nima kerak? Chalaka borib yeyish kerak, to'g'rimi? Oling, yemasin qovun. Qo'shnilar qat ketyapti, borguncha bilmadim nima bo'ladi. Chalamiz. Yo'q, ya kattaroq o'rtacha. Oling, yashini oling, oling. Qachon yetamiz, chadakka? Qadrdonlar, chadakka hali ham yetmadi, lekin mana qaysi fleshlarni ichib, mana bolalar, muhit to'la yashayapti. Qo'ya. Fleshlarni ichib endi salomat yetib olsak bo'ldi. Vaqt turinglar. O'rtoqlar, va nihoyat keldik. Chadak. Chadak. Bir gap aytib qo'y. Hamma to'g'ri bir ovozda. joy ekan dedi. Xohlasa bu yoqni video davomida kuzatishlar. Qadrdonlar. Ovqatga harakat boshlandi. Hey! Kelaverasizlar. Yomoni keldi mana. Mana qilib pishiradiganlar. Yomon yeymiz mana shu qat pishsa. Hozir oshpazdan so'raymiz, nima ovqat qiladi, nima emas. Oshpazdan mana shu vaqtda Basri babam shogird. Mana shu. Keling, nima bo'lyapti? Qadrdonlar, nima qilasiz? Sherigimiz bor. Mayda chuda ishlar bilan band bo'lsin. Qadrdonlar, mana nihoyat ovqat keldi. Mana Basri babaning shogirdi bo'ladi mana shu bola. Keyin ular mana kelindan nima olaveradi? Olaverasiz. Pizza yuz. Tog' shabbolasi buloqli dacha degan ekan. Ana shu tomon, ana shu adir tomonga chiqib ketamiz ekan hozir. Hozir chadaydi bir tepali adir joyiga chiqamiz ekan. Mana buni mana skuterga o'xshagan motosikl bor ekan mana. Bolalar qaytib ketyapmiz. Tog'da tog' bormi deydi? Asar chiqib ketyapmiz ekan. Xullas, ochib ketamiz. Yomon bo'ladi oma. Qadrdonlar, kuzatinglar, yomon bo'ladi. Qadrdonlar, tayyor turib ketyapmiz.
bolalar bu tepani qaranglar. Mana, mana, mana. Kela orasizlar mana. Baqa. Hali bila olmay ekan. Undoq qizlar. Qadirdonlar mana. Qay ketyapsizlar ey? Tepaga yo'l olamiz. Ajoyib pastdan chiqilar. Obunachilar kelib degan bo'lasiz. Obunachilarga tavsiya qilaman, lekin kelishinglar. Sevimman deyatuvda, kelib emas bular. Yaxshi. Qadirdonlar. Yo, qadirdonlar, mana sharjalarni qaranglar, mana suvda oqishini qaranglar, vasha mazza yo, mazza. Ey. Voy voy, o, pastlidan chiqdik mana. Ko'ringlar. Yo'q, lekin yomon charchatgan bo'ldi. Tavsiya qilaman, lekin mazza qilib ketasizlar, bo'lur. O bulutlarni ko'ryapsizlarmi? Vashcha oppa bulutdagi yurgandek his qilyapman, bor o'zimni. Nima bo'ladi? Yomon. Nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Yomon bo'lamishmi? Yo, qo'rqinchli emasmi? Zavqli ekan. Zavqlimi? Aniqmi? Qadirdonlar, qayerga ketyapsiz mana? Hey! Qop ketdingiz bolalar. Woo! Yomon ekanlik, bo'lim. Qayerga ketyapsiz? Qadirdonlar, tomonda kanalida turing. Kim oldi mana hoyapan? Yomon keldi. Mana keldi, bor. Do'stim keldi mana. Yomon uchib keldi lekin, bor. Ey, qaraga. Yomon ekanmi? Vallahi keladi osmon tomon. Nima ekan balova? Adrenalinmi? Qadirdonlar, nima desa bo'ladi, ana osmon borib, osmon bulutlar borib, bulutlar mashetda uchib yurgan dedi mana, mashetda uchib yurgan qanday qilib ushlab qo'ysiz bo'ladi-da ana bulutlarni. Qaranglar, vafshi baland joy ekan lekin borib. Qanchadan qancha pastdan chiqmadi mana. O, ko'ringlar. O, mayda-mayda odamchalar bo'ladi pastda. Uf, lekin shabadasi zo'r ekan bor. Shabadasi shunaqangi maza ekan. Ana mayda-mayda kasalchasi bor odamlar ham mashinaga kelsa yuvib ketar ekan, to'g'risi. Thank you.
sayohat shunaqangi zo'r bo'ldi. Adrenaliyaga haqiqatan ham sizlarga ham tavsiya qilaman, patchiqlar, hurmatli patchiqlar. Chadaka kelmasanglar bo'lmaydi, boru, vashi. Maza qilasizlar lekin, boru. To'g'rimi? Mazamiga. Bo'lyapti. Dollar va nihoyat mash aylanib mazax keldi. Oh, lekin boru mazax keldi. Taassurotlar vafshi boshqacha bo'ldi-da, boru. Sizlarga ham tavsiya qilaman, kelinglar albatta, bog'lar. Tanishlar, qadrdonlar kelinglar. Hamilar kelinglar. Do'stim, taassurot qanaqa bo'ldi? Gapirib qo'yinglar. Mazami? Taassurot qanaqa bo'ldi? Yengilib qolasiz ekan, nomalaringiz. Aytibman-ku, mayda-mayda kasalchalar yo'g'ib ketadigan, boru kelsinglar. Sağ olaylar, qadrdonlar, charchamaylar, hamilarga rahmat. Kuzatishda davom etinglar, patchka bosib, laklar bostashinglar, boru. Sağ olaylar. Qadrdonlar, mana safarimiz qaridi. Chaday haqiqatan ham zo'r joy ekan, boru. Maza qildik. Agar dam olamiz deyotgan odamlar bo'lsa, patchklar bo'lsa, bemalol shu chadakka kelib, maza qilib, dam olib ketishlar mumkin. Qadrdonlar, asaka yo'l oldik endi, lekin maza qildik. To'g'rimi, bolalar? Qabulinglar, qadrdonlar, patiskani bosib, lakni bosib qo'yinglar, va YouTube pul to'lamayapti bizga. Prosta, hali lakni bosib qo'ysanglar, hali hammaga tarqaladi-da, patiska qilmagan odamga ham boradi. Ushlar ham ko'radi, keyin chadakka boramiz, chadakka boramiz deb harakatlanishadi. Qabulinglar, charchamanglar.